assalomu alaykum biz youtube tiktok kuzatuvchilarimiz sizlarga mana qulpuna ko'chatlarimiz ko'rsataylik dedik mana bu bu bilan bu eskisi mana mana o'rtadagilari yangi nimalari ko'chatlari tayyor bo'lib qoldi mana byerda tomiryotgan buni mevasi izrail degan sortidan bu вообще dahshat bolani ian endi bu mana bu mevasi mana hozirgi 1 avgustdagi mevasi bu endi u duvarak hisoblanadi bu o'zi asli katta katta bo'ladi endi hozir ham mana yegani chiqib turadi ichidan mazasi o'tayam zo'r ko'chatlari kerak bo'lsa aloqaga chiqverasizlar ko'chatlarni donasini ikki ming so'mdan yetkazib beramiz daromadi ham воще so hosil katta kichikligi ki, kobra aquramizdan sal kichikroq bo'ladi narxi qimmat sotiladi bu yil o'n besh mingdan kamiga sotilmadi hosildorligi bir tupidan en kamida ikki kilometrberni endi bu ochiq yerda o'tlar bor unga ahamiyat bermaysizlaroz bu bo'ladigan narsa mana eski palagi вообще katta kochatlarimiz oz qoldi yarmi sotildi